Bugun sizlar bilan diz churrasida qachon operatsiya qilish kerak, qachon konservativ, ya'ni dori-darmon bilan davolash haqida gaplashamiz. Asosiy savollarning ko'pchiligi qachon operatsiya qilish kerak, operatsiyaning zarari yoki undan keyingi reabilitatsiya qanday kechadi degan savollar bilan bizga ko'p murojaat qilishadi. Mana shularga bugun yechim berishga harakat qilamiz. Diz churrasi o'zi qanday kelib chiqadi? Diz churrasi ikkita umurtqani ko'rib turibsiz. Sizni o'tirgan paytingizda mana shunaqa holatda o'tirasiz. Ko'pchilik bemorlarda xuddi mana shu holat bo'ladi. Ko'p o'tirish natijasida mana ko'rib turganingizdek umurtqani holati o'zgarib, mana bu yerdagi fibrin tolalari o'zaro mutanosibligi o'zgaradi va fibrin tolalarining ichida o'rtasida pulpoz yadro bo'lib, bu pulpoz yadro tashqariga surib chiqadi va buni hisobiga ko'rib turganingiz nervga tegadi va buni tegish hisobiga sizda juda ham kuchli og'riq yuzaga kelib qoladi va tekkan paytda nerv shishadi, ya'ni nerv shishib javob beradi. Mana bolg'acha misolida keltirib o'tkazaman. Odatda nerv mana bunaqa ingichka chiroyli bo'ladi, oyog'ingizga tushib ketayotgan paytda. Bu diz churrasi tekkan paytda xuddi mana bu qismiga o'xshab shishib qoladi. Ya'ni harakati qiyinlashadi va bu harakat qiyinlashganligi uchun bemorlarimiz yura olmay qoladi yoki yurganda juda kuchli og'riq bo'ladi va bu nerv shishganligi uchun muskullar qisqarib javob berganligi tufayli muskul qisqargani uchun bemor qiyshayib qoladi. Ya'ni bemorning holati ham o'zaro qiyshayganday, xuddi bir yurish qiynalgan odamligini shundoq qarab turib bilib olish mumkin bo'ladi. Endi keyingi masala, qachon operatsiya qilishimiz kerak? Mana bu savollarga siz ha deb javob berayotgan bo'lsangiz, agar siz diz churrangiz bo'lsa, sizda demak 100% operatsiya qilish kerak. Birinchisi, siz oyog'ingiz uchida tura olasizmi, yo'qmi? Ikkinchisi, tovoningizda tura olasizmi, yo'qmi? Agar oyog'ingiz ishlamayotgan bo'lsa, holsizlanib, jonsizlanib qolgan bo'lsa, u ozayotgan bo'lsa, demak siz 100% operatsiyaga ko'rsatmangiz bor va borib operatsiya qildirganingiz ma'qul. Nega? Sababini izohlab o'taman. Chunki chiqqan grija mana bu nerv tolasiga tegadi. Tekkandan keyin bu nervni faoliyatini izdan chiqarishni boshlaydi. Faoliyat izdan chiqyaptimi? Demak, oyoqni sudrashni boshlaysiz. Ya'ni ot yurishga o'xshab tashlaysiz. Tap tushadi bitta oyog'ingiz. Bu ham o'ta yomon holat hisoblanadi. Chunki keyinchalik cho'zib yuraversangiz, buni operatsiya qildirsangiz ham tuzalmaslik ehtimoliyati bor. Shuning uchun oyog'ingizni sudrab bosyapsizmi? Oyoq kiyimingiz, ya'ni tapchka kiyganingizda tushib qolyaptimi? Tovoningizda yoki oyog'ingiz uchida tura olmayapsizmi? Va chidab bo'lmas og'riq, ya'ni hech qaysi og'riq qoldiruvchilar ta'sir qilmayaptimi? Demak, siz mutlaq operatsiyaga ko'rsatma bor sizda, borib qildirganingiz ma'qul. Qachon operatsiya qildirmaslik kerak? Yuqoridagi savollarga siz yo'q deb javob bergan bo'lsangiz, demak sizda operatsiyaga ko'rsatma yo'q hisoblanadi. Va yana muhim kriteriyalardan bittasi ENMG, ya'ni elektroneyromiyografiya. Bu elektroneyromiyografiya oyog'ingizga nervlar qanday tushib borayotganligini bizga ma'lumotini beradi. Va bu ma'lumotga asoslanib sizga biz tashxis qo'yamiz. Ya'ni agar diz churrasi chiqib, boyagi nerv tolasini mutlaq ezib turgan bo'lsa, ENMGda поражение, ya'ni o'sha zararlanishni ko'rsatib beradi. Bu 90% bo'lishi mumkin, 100% bo'lishi mumkin va bunday holatlarda operatsiyani biz tavsiya etamiz. Yokida davolashni shunga qarab olib boramiz. Ya'ni 20-30% zararlangan bo'lsa, uni dori-darmon bilan eplash mumkin hisoblanadi. Endi konservativ davo kimlarga tavsiya etiladi? Konservativ davo grijasi 7-8 mm dan kichik bo'lganlarga yoki shu millimetrda bo'lib turib, nerv faoliyatini izdan chiqarmaganlarga biz konservativ davo taklif etamiz. Oldingi videolarimizni ko'rsangiz, biz ularda aytganmizki, biz grijani so'riltirib yubora olmaymiz yoki yo'qotib yubora olmaymiz. Buni organizmning o'zidagi makrofag hujayralari amalga oshirib, o'shani yo'qotib beradi bizga. Ya'ni o'sha grijani so'riltirib beradi. Faqat bizni qiladigan ishimiz bunga sharoit yaratib berish, u yerda mahalliy qon aylanishni yaxshilash, shishgan nervni shishini kamaytirish, harakatni yaxshilash. Bularga bizga nimalar yordam beradi? Dori-darmonlar bilan og'riqni kamaytirish, fizioterapiya muolajalari bilan bemorni holatini yengillatish, igla refleksiya terapiya bilan undagi og'riqlarni yechishga harakat qilish va psixoterapiyalar o'tkazish. Ya'ni bitta bemor deylik 7 mm grijasi bor, uni nerv bilan kontakti bor, ENMG qildik 10% zararlanish bor, unda kuchli og'riq bor. Bunga yechim qanaqa? Unga konservativ usul bilan 5 kun og'riq qoldirish dorilari, muskullarni bo'shashtirish uchun miyerlaksan dori vositalari, hattoki antidepressantlar ham berish mumkin. Bular ham og'riq qoldirish xususiyatiga ega bo'ladi. Keyingi galda fizioterapiya muolajalari o'tkaziladi. Ya'ni o'sha sohada umurtqa atrofida qon aylanishni yaxshilash uchun elektroforez, magnit, ultrazvuk yokida boshqa lazerlarimiz bor. Shular bilan ta'sir qilib, bu og'riqlarni kamaytirishga harakat qilamiz. Ya'ni siz sezib turasiz, bularda og'riq kamayayotganligini kunma-kun sezasiz. Keyingi preparatlardan bittasi bu antikonvulsantlar, ya'ni tutqanoqqa qarshi dori vositalari. Bular nima uchun beriladi o'zi aslida antidepressant bilan birgalikda? Negaki sizni grijangiz kuchli og'riq bo'lgan paytda miyaga og'riq yozilib ham qolishi mumkin. Ya'ni sizni pastdagi og'riqlaringiz yengillashsa-da, lekin miyangiz hali ham kuchli og'riq bor deb o'zingizni ehtiyotlab yurayotgan bo'lishingiz mumkin.
Biz buni bartaraf etish maqsadida antikonvulsantlar bilan birga antidepressantlarni qo'shib beramiz. Ya'ni siz og'riqni to'g'ri baholay olasiz, ya'ni adekvat odamga o'xshab. Keyingi galda blokadalar. Blokadalar qachon o'tkaziladi? Qachonki deylik o'sha boyagi bemor haqida eslaymiz, 7 mm bor edi, kuchli og'riq, enamagida 10% zararlanish. Bunga blokada o'tkazish tavsiya etiladi. Qachonki biz 3-4 kun davomida og'riq qoldiruvchilarni qilyapmiz, antikonvulsantlarni beryapmiz, miya relaksantlar beryapmiz, antidepressantlar qilyapmiz, lekin og'riq yengillamayapti. Biz bunda paravertebral blokadani o'tkazamiz. Ya'ni xuddi mana shu umurtqani mana shu sohasiga keltirib biz ukol qilamiz. Bu ukol tarkibida glyukokortikosteroidlar, ya'ni gormonlar, bizni xalqimiz yomon ko'radigan gormonlar bor, lekin bizga yaxshi tomondan yordam beradi. Hozirgi nazariyalarga qaraganda, bu grija tekkan paytda mana shu sohada immun tizimi ham qo'zg'alib qolar ekan. Ya'ni immun tizimi qo'zg'alganligi uchun og'riq 2 karra ko'p bo'ladi. Biza qilayotgan o'sha steroid gormonlarimiz bu yerdagi o'sha immun tizimini sekinlatib beradi, jarayonni kamaytiradi. Ya'ni agar kim yallig'lanishga qiziqadigan bo'lsa, o'sha SOK1, SOK2 ni arachidon kislotadan chiqishini to'liq bizga bloklab beradi. Va buning hisobiga bu yerdagi nerv birinchidan gormon shishni oladi. Ishonavering, steroid gormonlar shish olish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Ya'ni biz shishni olamiz, bu yerdagi mahalliy immun tizimini, autoimmun jarayonni susaytirishga qaratamiz. Plus uni tarkibida novakain, bupikain, lidokain qo'shilgan bo'ladi. Shu sohadagi og'riqni kamaytirishga qaratilgan bo'ladi. Bunda bizda maxsus ko'rsatmalar asosida bemorning holati, jinsi, og'riq xarakteriga, qon bosimi bor yoki yo'qligiga, qonida shakar miqdori baland pastligiga qarab turib preparat tanlab qilamiz. Shuning uchun blokadaga biz ham shoshmaymiz, chunki uni o'ziga xos plyuslari va minuslari bor. Plyuslarini sanab o'taman. Plyuslari bizga yuqorida sanab o'tganimdek immun tizimini susaytirib beradi, nerv shishini kamaytirib beradi, og'riqlarni bizga yo'qotib beradi va mahalliy qon aylanishiga ham ta'sir qilib, uni yaxshilab, shu yerda oziqlanishni yaxshilaydi. Keyin yomon taraflari bu umurtqadagi mana bu disklar o'siqlarida yoki umurtqaning o'zida, tanasida osteoporoz chaqirish xususiyatiga ega. Ya'ni siz ko'plab bir marta olsangiz yoki 2 marta olsangiz buni zarari yo'q. Oldindan aytib qo'yay. Qachon zararli bo'ladi? Qachonki siz ketma-ket 10 talab, 8 talab, 9 talab ko'p miqdorda shu sohaga mesni olaversangiz, bu yerda osteoporoz kasalligini, ya'ni siz ko'p glyukokortikosteroid organizmga tushganligi uchun qalqon orqa bezidagi paratgormon faoliyati oshib ketadi. Bu suyak tarkibidagi kalsiyni qonga yuvib chiqadi va buning hisobiga suyakni karkasi izdan chiqib ketadi. Ya'ni karkas juda ham yupqalashib qoladi va buning hisobiga sizda umurtqalar cho'kishni boshlaydi. Yana bitta disk churrasini turi bor. Shimorli disk churrasi deyiladi. Bu nima degani? Mana bu umurtqadagi tagidagi disk, pulpoz yadro bu nervga qarab chiqmaydi-da, bu yuqoriga qarab mana bu umurtqaning tanasini ezib, hattoki sindirib yuborish xususiyatiga ham ega bo'ladi. Buni disk shimorli deydi. Buni ham xavfli va xavfsizlari bor. Biz bemorning holatidan kelib chiqib harakat qilamizki, davolashga. Keyingi davolash usullari bu operativ tanlov bo'ladi. Ya'ni sanab o'tganimdek, birinchi konservativ, undan keyin blokada qo'llaymiz. Undan keyin biz operativ jarrohlik usulini tavsiya qilishimiz mumkin. Bu bemorning holatidan individual kelib chiqqan holatlarda. Lekin 90% bemorlarda odatda faqat konservativ davo yordam beradi. Ya'ni o'sha fizioterapiyalar, VTJ'lar, ya'ni tortish, udarno-volnoviy terapiyalar bizga juda ham yaxshi yordam beradi. Iloterapiyalar va ko'pgina bemorlarimiz bundan mamnunlar va tuzalib ketganlar praktikamda ko'p kuzatilgan va jarrohlik amaliyotiga 10 ta bemordan 2 ta 3 tasini har doim tavsiya qilaman. Chunki ular elektroneyromiyografiya qilgan paytda muammolar kelib chiqqan har doim yokida ular bizni aytganimizni qilmagan. Ya'ni davolanib chiqqandan keyin ish faoliyatida biz bergan tavsiyalarni, fizioterapevtik muolajalarni, ya'ni LFKlarni, ya'ni lechebniy fizkultura deydi, uyda ularni qilmagan yoki suzmagan, xullas o'zini ustida ishlamaganligi tufayli mana bu disk churrasi kattalashib ketib yoki oqib ketib muammolarni yuzaga keltirgan. Endi siz qachon disk churrasini operatsiyasiga yana ham shoshishingiz kerak, ya'ni juda tez qilishingiz kerak. Qachonki sizda siydik yoki najas tutilib qolsa yoki tutolmay qolsangiz, ya'ni sizda umuman boshqara olmayapsiz, oyog'ingiz mutlaq ishlamay qolsa, muammolar bo'lib bijirlab shu darajada kuchli og'riq bo'ladigan bo'lsa, tezda o'ylamasdan bir kun ichida operatsiya qilish tavsiya etiladi. Chunki bu nervni o'ta qattiq siqib turganligidan va faoliyatini izdan chiqarayotganligidan daragi hisoblanadi. Meni o'zimni praktikamda bo'lgan 2021-yilda bir bola Damas haydaydigan o'sha gruzavik bola bo'lgan, endi gruzchi bola. U shunday Damasga o'tirgan paytda ikkala oyog'i to'satdan ishlamay qolib, siydik tutilib qolgan. Ya'ni qovoq to'lib ketgan. Biz o'ziga kelganimizda 2 litr siydik bo'lgan. Biz unga kateter qo'yib, siydiklarni evakuatsiya qilgandan keyin MRT tavsiyasini qilganmiz. MRT qilganimizda o'sha disk churrasi oqib chiqib, orqa miyani to'liq ezib qo'yganligini ko'rganmiz.
Bu miyelopatiya deyiladi. Miyelopatiyada tuzalish juda ham qiyin, reabilitatsiyasi og'ir, bemorlarga ko'p vaqt talab qiladi. Va yana bitta bemor tavsiyasini nimasini aytib o'taman praktikamdan. Hozir bizda yotibdi 201-palatada. Bunda bo'yin umurtqasida diz churrasi oqib chiqib, o'zi 4 mm bo'lgan, to'g'ri orqa miyaga oqib chiqqan va buning hisobiga miyelopatiya chaqirib, mana 3 yildan beri davolayapmiz. Bugungi kunda sekinlik bilan 15-20 qadam, hatto 30 qadamgacha yurishni boshladik, lekin juda sekinlik bilan. Ya'ni orqa miya bilasiz, bu o'tkazuv yo'llari joylashgan, oyog'ingiz bilan bosh miyani bog'lab turadi. Va bu grijani asorati tufayli mana hozirgi kunda qiynalib yuribdilar. Shuning uchun sizda diz churrasi bo'yinda bo'lsa, tezroq operatsiya qilish yoki qilmaslik haqida neyroxirurg, nevrologlar bilan maslahatlashing, yuravermang, o'zingizga e'tibor qarating, og'riqlar o'tib ketadi deb o'ylamang. Bular sizga kelajakda zarar keltirishi mumkin. Sizda diz churrasi bo'lsa, albatta oyog'ingizda bo'lsa, og'riqlar bo'lsa, oyog'ingizni o'lchab turing, qo'lingiz bo'lsa, qo'l muskul aylanalarini o'lchab turing, chunki bular sizga katta ma'lumot beradi. Agar ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, savollar bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring, biz ularga javob qaytarishga harakat qilamiz. Yokida pastdagi raqamlarga murojaat qiling, qizlarimiz siz bilan aloqaga chiqishadi va bog'lanishadi. Agar sizda diz churrasi haqida savollar bo'ladigan bo'lsa, biz bilan bog'lab berishadi va biz javob berishga harakat qilamiz. Yokida konsultatsiyaga keling, maslahatlashamiz, yokida o'sha mahalliy nevrolog va neyroxirurglarga uchrashsangiz, ular sizni muammolaringizni va masalalaringizni ko'rib chiqishadi. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.